Uyqusirab gapiraman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Farruh, tuzukmisiz? Man anaqa Sitoraman, uzr, bezovta qildim. Ha, Sitora, tuzukmisiz? Anaqa Zabikamga tusholmayapman. Farruh bilan birgaman degdilar. Uzr. Ha? Shuni telefon. Shuni berib tura olasizmi? Ha. Hozir chiqsa hozir beraman. Qayerdasizlar o'zi? Danakda, danak anaqa uzaringiz bunaqani. Nima deysiz? Kalanda, kalanda. O'sha har doim o'tiradigan joyingizdami sizni? Yo'q, aytdim-ku, yopilib ketdi mana-ku. Seuldami? Yo'q, u обед da boraman-ku. So'ng hozir aytaman, boraman qaytib. E'tiboring, qilib yuborsinlar срочно. Soat 1 bo'lyapti уже. Hozir aytaman, qoradi. Hozir. Ha, rahmat. Voy, Farruh, voy. Anaqa chiqib qo'ying manga, xo'p. Quvvatda. Alo. Kim qildi? Nima dedi? Qayerda dedi. Kanalcha o'tiring dedim gaplashib bilan. To'g'ri aytibmanmi? Qilishim kerakmi hozir endi qaytib? Ulargami? Ha. Ha, man aytdim, ko'rib tushib ketdi dedim. Qancha dedi, ani joying'izdami? Yo'q, o'sha dedim dedim. Ha. Seuldami dedi, yo'q dedim. Qayerda aytaveramiz agar so'rasalar. Man bon anaqa bon ko'chada o'tiribman. Bo'ldi, kamroq gapir, aytmay chiqardi, bo'ldi. Bo'ldi. U uy telefon qilaverasizmi? Qo'rsinlar hozir deb. Ha, bo'ldi, indama bo'ldi, молодец. O'xshatdimmi? Ha, zo'r, zo'r. Bilasiz, bilasiz. Ha, молодец, bo'pti. Ha, aka. Ha, Sizlar nima Chidolmayman. Shunaqa ham sodiq bo'ladimi sizga, a? Ayting. Asra.